olsun. Hürmetli dükkanlar. Ya havalarınızda Prezidentimiz tamamına soğuk yıllardaki mekanlarda işleş boyunca bakanlığı belirli temeller, olan tebliğlerine celp ediş ve şu darametin aşırı boyunca köklü hayatlı sakatlar konuk geldi. Bizlerin bankımız tamamına şu tebliğlerine celp ediş boyunca belirli temeller boyunca darametin aşırı boyunca kutlanışı bankın sıfatların keyifli yönelişler boyunca bank hizmetleri, bank masraflarından faydalanmasının darametin aşırı boyunca kökler imtiyazlı kreditle çıkan mesela şu boyunca kıskaça düşündürülmesi. Özü bilese şu tebliğlerine kökler uçuşunu ötüp geldi. Bizeden her ayda yine 3 merde kâmede 3 merde 4 merde götüremiz. Yıl devamlı ötüp karanlık tebliğlerine uçuşunu. Eğer az ben sizlere bank konsulatlar boyunca düşündürgenliğe gelip müracaatlarınız olsa savunma cevap tarikasını götürebilirsek ben gerçekten olur muyuz? Birincisi, Hindistan Respublikası Prezidenti'nin 2024 yılda kabul kılınan 43. kararı var. Şu boyunca fakat yuridik şahslara imtiyazlı kreditle, küçük biznes vatandaş boyunca imtiyazlı kreditle verildi. Bunda fakat yuridik şahs borçlarınız gerek, yoki bo'lmasa salahiyatli mijozlar o'rnidan tushgan bo'lishi kerak. Bunda yuridik şahs bo'lganingizdan keyin kamida 1 yil aylanma harakatingiz bo'lgan bo'lishi kerak, faoliyatni boshlaganingizda 1 yil bo'lgan bo'lishi kerak. Bu 7 yilgacha 2 yillik imtiyoz davr bilan 20% ajratiladi. 100 million so'mdan 300 million so'mgacha. 100 million so'mi yarovsiz beriladi. 100 million so'mdan oshgan 300 million so'mgacha bo'lgan qismini faqat ta'minot qiladi. Buni qo'shimcha ravishda Prezidentimizning 2025 yilda 43 qarordan chiqqan hozirgi aytganim 20% dan beriladigan bo'lsa, bu umumiy emgak 20% dan faqat ayol bo'ladigan bo'lsa, rahbariy yoki ta'sischi korxona. Bu holatda 2% pasaytirilgan holda beriladi. Masalan 18% dan beriladi. O'zi 20% dan ayollarga shunday qo'shimcha imtiyoz berilgan prezident tomonidan shu korxonani yoki ta'sischi yoki bo'lmasa rahbari bo'ladigan bo'lsa, ularga 18% dan beriladi. Bu endi faqat yuridik shaxslar aytgan. Endi undan tashqari jismoniy shaxslarga tabiiyki qilaman desangizda, ularga mahalla loyihasidan mahsulotimiz bor. Bu 50 million so'mgacha beriladi. 5 yilga 2 yillik imtiyoz davri bilan 25% dan beriladi. Buni ham shu Prezidentimiz 103 qaroriga asosan 2% pasaytirilgan, ayollarga 23% dan beriladi. 2% pasaytiriladi. Hammalikni shu. Keyin bizga kömek mahsulotimiz var. Bu 17 milyon so'mgacha beriladi. Bu yerda 4 yilgacha 6 oylik imtiyoz davri bilan bunda mahalla loyihasida nom farqi bor deyishingiz mumkin. Mahalla loyihasida faqat kafillik bilan beriladi. Ishchi duolam bo'lishi kerak kafillik. Bilasizlar, kafillik. Ko'pchiligingiz bilasizlar. Sizlar o'zingiz ishlamaydigan bo'lishingiz kerak. Sizlar o'zingizni band qilgan holda kefil taqdim etasiz. Şu holatdagina 50 million so'mgacha berib turamiz mahalla loyihasini. Bizga ko'makda esa buni kefil shart emas, 17 million so'mgacha beriladi bu. Buni sug'urta bilan bersak bo'ladi. Sug'urtani 300 ming so'm atrofida to'lovi bor. Shu to'lovdan yetishib sizlarga 17 million so'mgacha, lekin muddati 1 yil kamayadi, 4 yil beramiz. Keyin bizga birinchi qadam bor, u 1 yilga beriladi. Bu faqat 5 million so'mgacha. Bu kichkina bir tadbirkorlikni qilgan bo'lsangiz, aylanma boshqa qo'shimcha 7 million holatda olsangiz bo'ladi. 1 yilga beriladi. Bu sug'urtadan bersak bo'ladi. Yana hozir bilasizlar, ko'plar yana mahallalarda hozir bizlarga belgilangan 18 dona mahallamiz bor. Shu mahallalarda paket loyihalar joriy etilgan, loyihalar paketi yetib berdik, mikro loyihalar tashkil etdik. Bularning negizi hammasi aholini bandligini ta'minlash va daromadini oshirishga kelib chiqadi. Yodda qoladi. Shuning uchun agar shu men tushuntirgan mahsulotlar bo'yicha tadbirkorlik qilaman desangizda, videoda asosan aytdik-ku, ishsiz aholini bandligini ta'minlash dedi. Maqsad. Ish daromadini oshirish shu xonada. Ishsizlarni band qilish. Shuning uchun ishsiz menimcha ishsiz odamlarda yetsa ishli bo'ladigan bo'lsangiz, xohlasangiz o'zingiz shu oilangizda tadbirkorlik qilib bilaman deydi 11 ukangiz bormi, otangiz bormi, singlingiz bormi, shu
Şulara ana eğer kişi olsa mal yaxşı 23%'dan belirli alıyor. Cisman şahslar, yuridik şahslar 18%'dan 312. karar asasında verildi. Bu ilacı barınca indi bu imtiyazlardan faydalanır. Eğer kişilerin şunçanın 2% kesetildiğin halde imtiyazı verildi. Özü bu köpçilik neden bir batısılar köp sahalardan imtiyazda verildiğin yerlere mesela telim kreditten bankta faiza 18%dan kredit verildiğinde ona devlet tomonidan to'xtatib beriladi. Bundan faollarınız var telim krediti. Mesela o'qib bizlarınız bo'ladigan bo'lsa, shuna telim kredit olaman desangizda faizini to'lamaydi. Degani bu. Devlet to'lab beradi. Subsidiyalar ve komisyonu to'lab beradi. Faizini. O'g'illarga bu o'zini hisobidan shu to'lab boriladi. Ona o'qishni tugatib, ishi joylashgandan keyin 6 oydan keyin yana pulni qaytarishni boshlaydi. O'qishni tugatasiz, masalan 4 yil o'qidingiz, 4 yil kontraktingizni faizini davlat to'lab turadi. 4 yildan keyin siz ishga joylashasiz, ama 6 oydan keyin siz onu to'lab beradi. Bu men qo'shimcha ravishda sizlarga aytib o'tib ketdim. Masalan, mahsulotimizni agar qiziqtirsa, u bo'yicha murojaat qilasizlar. Bu yerda asosan biza tarbiyaliqqa jalb etish bo'yicha yig'ilamiz. Tarbiyalik qilish istagi o'g'illarni ana shu 312 qaror bo'lsin, biznesni rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha, mahalla loyihasi bo'yicha, ko'mak bo'yicha ana murojaatlaringizni men qisqacha yozib olaveraman. Agar shunga kelish qilsa bo'ladi qarang. Biza bir chekda aytaversangizda, dardingizni aytib, keyin mahallangizni aytsangiz, qaysi mahsulot qiziqishingiz bor, masalan ishlab chiqarishni qilasizmi yoki bo'lmasa qishloq xo'jaligida chorvachilikmi boshqa yo'nalishlarda shug'ullanaman desangiz aytib boraverasizlar. Biza shuna to'g'ri keladigan rayimizni mahsulotimiz sizlarga qo'shimcha teklif boradi. O'zbek tomonidan xizmat rahbarini o'zim 112 qaror asosan avtomobil solish uchun kredit so'rayapman. O'zbek tomonidan xizmati bormi? Şunun karar asası 100 lira. Kaç kutu düzenleştirir? Şimdi bir de yani şunu kırgıttı, 100 lirası diğer arasında veriyor. Şunu siz eğer neyiniz alıp mı yakınınızı en yazılan? Ya evet, şöyle. Çiğdem. Allah kulağımızda şimdi meselesi İnternetimiz yaşlı bağlamamızda bir de rehberimiz. Senin bu rehberi bizim bağlamamızda 20 faizden satılır. Rehber gerekmiyor. Arzulik kapsama tekstil rehberime arzu aldık. 312 karar boyunca yüzünden sonra açan kredit alacak edik. Lekin MÇC faaliyete yangi teşkil tapkanlar. Şu boyunca. Şimdi hazır rehberini göremiz, rehberlik kim olduğunu olsa, eğer salahiyetli mücazlar ruhiyeti var, ortada yaxşı mücazlarımız ruhiyeti var, şulanın içinde boladığını olsa, yangi teşkil etilsen besek bolar. Yangi teşkil. Ama hazır mahalle boyunca size hazır çıkkandan ki bize yazıp olaman, Arzubek Kahraman mesela çekingen cemiyet mi? Tekstil. Tekstil. Mesela çekingen cemiyet. 412 boyunca. Rahmet. Ne diyor? Ben Emine Şahsa, şu 312 karar boyunca çarvaçılık için kredi alayapman. Danışma yapıyorsun abi. Ne var? Uçasın mı? 100 milyon. 100 milyon. Şimdi 100 milyon dediğinizde bir de cisman şahsları yazılan düşündürmek mümkün mü? Eğer yani aytkan bir salahiyatın cazları ruhiyetinde boladığım olsa yuridik hakana açıp elimize 100 milyon so'm qilsak bo'ladi. Lekin hozir holatda 50 milyon so'm geçse mana shu mahalla loyihasi bo'yicha narsani taqdim etaman. Bu kafillarınız bor. Tamam.
kriter yaxshi bo'lsa, hozir yozib oldim, 50 million so'mgacha mana yurib chiqamiz. Agar yuridik kartani ishlataman desangizda, uni ham yurib chiqaramiz qo'shimcha ravishda. Şey buyurdu. 312 karar bilen çarpıcılık boyunca öyle diyorsun. Bu yani tushuntirganingiz siz 312 aytdingiz o'xshaydi. Bizga ko'mak bank mahsulotidan beriladi, u jismoniy shaxs qilamiz, yuridik korxona yo'q, firma, bo'lsa jismoniy shaxs sifatida bizga ko'mak mahsulotimiz bor. Agar kafilligingiz bo'lmagan bo'lsa, u bilan shuni ajratib qoladi. 17 million so'm bo'lsa bo'ladi. Chorvachilik qilyapsiz? Bu sherik boy kim edi? Buyurdu. Qaysi mahalla? Kadriye. Gelişmiyor. Hayır, böyle mi? Kayıt payı mı? Adalet mi? Çamaşır işletiyoruz. Şimdi hazır şirketlerle iş çektirme alacaklar, o zaman şimdi gerek var. Biz işlem ortasında şunları tebrik alıyoruz. Koşunca yine başına alıp yeni getireceğiz. Olur mu? Biliyoruz. Eğer yine şu koşunca ailevi kartnaması devam kıldıramam deseniz ama 50 milyon so'm geçe yürüdük. Jismoniy shaxslar, yuridik shaxslar 100 milyon so'm geçe hesap bo'ladi. Yine kim olur? Benim aytayım da şu 50 milyon so'm geçe ayttık yani mahalla loyihasi 100 milyon so'm geçe prezidentlik qarorini asosan 17 milyon so'm geçe bizga ko'mak bank mahsuloti bor beriladi. Qo'shimcha yana agar boshqa tartibga kerak bo'lsa, ular ham qo'shimcha ko'taradi. Tadbirkorlik qilamiz desangizda hamma sohadan tadbirkorlikning yo'nalishi ko'p qilasizda minglab yo'nalishlar bor, u xizmat ko'rsatish yo'nalishi bor, ishlab chiqarish, qishloq xo'jalik sohasi bor. Ularning ichiga yana bo'linib ketadi. Shuni agar qo'shimcha yana uchrashuvimizdan tashqari ham agar murojaatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, shular biza bankda bo'lamiz. Vaqtimizda gelib murojaat etaverasizlar. Undan tashqari 18 mahalla biriktirilgan bizlar birinchi, ikkinchi sektordan Beyandan Zaraz, O'rta Qishloq, Kadriya, Xonavaqtli 5 mahallasi o'rtayapti, 5 mahalla ittifoq, boshqa mahallalar, Xonavaqtli shu mahallalardan xohlagan narsalaringiz bo'lsa, ularni aytib tayyorgarlik qilaman desa, hech narsa biza xizmat ko'rsatib, ajratib berib, yo'l qo'yishga yordam beramiz. Rahmat, boshqa narsangizz bo'lmasa